Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Samarqand shahrida ot anjomlar do'konimizni ko'rsatib o'tyapmiz, aziz obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek, otga kerakli barcha anjomlarimiz bor. Anchadan beri YouTube ijtimoiy tarmoqlarda video chiqarmay qo'ygandik. Aziz obunachilarimiz, Sayfullo TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kamina xodimingiz Sayfullo sizlar uchun ot anjomlar do'konimizdan videomizni boshladik. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. 7 yildan beri YouTube ijtimoiy tarmog'ida mana shunday ot anjomlar haqida video joylab boramiz. Kimda mana shunday ot anjomlar kerak bo'lsa, ekranda yozilgan telefon raqamlar orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu do'konimizni ko'rinishi, ko'rib turganlaringizdek, hamma narsalar bor. Rangi qora, qizil, sariq, yashil ranglarda tayyorlab qo'yganmiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Hozir bir boshdan boshlaymiz. Narxlarni aytib o'tamiz. Ko'pchilikka bu anjomlarni narxi qiziq. Manzil Samarqand shahar Registonda joylashgan. Ko'rib turganlaringizdek, otning bo'yniga galastiklardan boshlaymiz. Mana shunday ko'pchilik bizdan so'raydigan galastiklar. Narxi 150 ming so'm. Ranglari har xil. Kelasizlar, ko'rib tanlab olaverasizlar. Narxi 150 ming so'mdan. Otlarga chivin, pashshadan saqlanish uchun otning kallasiga mana shunday setkamiz. Kimga kerak bo'lsa, buni ham ko'pchilik bizdan so'rashdi. Narxi 200 ming so'm. Otlar uchun yem to'rvalar, yem xaltalarimiz bor, aziz obunachilar. Mana hozir ko'rsatib o'tamiz. Qalinligi 3 qavat qalinlikda tayyorlangan yem to'rvamiz. Narxi 150 ming so'mdan, baquvvat qilib tikilgan. Juganlar. Juganlar narxi 250 ming so'mdan boshlanadi. 1 million 200 ming so'mgacha bor. Mana shu ko'rinib turgan juganlar narxi 250 ming so'mlik jugan. Ko'k rangini olasizmi 250 ming, qizil rangini olasizmi 250 ming. Qora rangi, oq ranglari, har xil ranglari bor. Narxi 250 ming so'mdan, aziz obunachilar. Bu tomondagi juganlarimiz esa teridan ishlangan, кожаный, so'ldirig'i sariq. Ko'rib turganingizdek, so'ldirig'i sariq. Narxi 650 ming so'm кожаный juganimiz boshlanadi. Qora, ko'k, qizil ranglari bor. Чисто charmdan yasalgan. Bu tomonda esa ko'rib turganingizdek, otga kerakli barcha anjomlarimiz bor. Qamchinlar, tros qamchindan boshlab arzon qamchinlargacha bor. Arzon qamchin 100 ming, tros qamchin 550 ming. Otning oyog'iga защитник нагапка larimiz. Ko'rib turganingizdek, universal ot egari, ikki marta paylangan, yog'ochi qoratoldan bo'lgan novqa ot egar. Narxi 1,5 million. Buni bizga чехол langan varianti ham bor. Video davomida ko'rsatib o'tamiz. Buni hozir mana shu turishi, narxi 1,5 million so'm. Etigimiz 850 ming so'm. Sifatli etik. Размер 45 размер da, ko'rib turganingizdek. Otning yana bir otning bo'yniga mana shunday bo'yinbog'imiz bor. Galastik, kichkinagina toylar uchun заказ ga ham chiqarib beraveramiz. Har xil ranglari bor buni ham. Chopma egar, narxi 2 million so'm. Ulangan joyi yo'q, mixlangan egar. Narxi 2 million so'm. Bu tomonda esa kumush juganlar, kumush juganlar original, narxi 1 million 200 ming so'm bo'ladi. Kumush juganlarimiz. Qora, ko'k, qizil, yashil ranglari bor. Mana ko'rinib turganingizdek, juda ham sifati mustahkam, zo'r. Ayillarimiz esa 100 ming so'mdan boshlab 180 ming so'mgacha ayillarimiz bor. Mana shunday baquvvat ayillar. Narxi 180 ming so'm. Teridan лапка qo'yilgan. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, aziz obunachilarimiz. Endi esa xonamiz, ikkinchi xonamizga o'tamiz. Pushtonlar mana 80 ming. Qora, oq, ko'k, yashil, sariq ranglari bor. Etik защитник lar, пластмассовый etik защитник narxi 250 ming so'm. Plastmassa qo'yilmagani narxi 150 ming so'mdan. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganingizdek 120 ming so'mlik ayillarimiz mana. Bunisi esa 180 ming so'm. Har xil ayillar bor. Летний yopinchig'imiz bor. Yozgi yopinchiq. Narxi 250 ming otni ustiga yopish uchun. Terlatmalar, adyolli terlatmalarimiz bor. 100 ming so'm, 60 ming so'm. Otning oyog'iga защитник lar ko'rib turganingizdek, tuyoq защитник to'rttasi 160 ming. Uzangilarimiz bor. Латунь uzangi narxi 350 ming so'mdan nechta desanglar bor. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganingizdek полный komplekt. Otning ustiga yopinchiqdan boshlab egar, uzangi, bo'yinbog' va ko'rib turganingizdek jugan, terlatma narsalari bor. Mana shu komplektimiz narxi 3,5 million so'm bo'ladigan, narxi shu narxda. Ko'rib turganingizdek bo'yinbog'i bor, uzangi ip, ayil, egar, chilgi jahaldiriq yostiqchasi bilan va buni tagida terlatmasini ham qo'yib beramiz. Narxi 3,5 million. Manzil Samarqand shaharida joylashgan. Yopinchig'i ham katta yopinchiq, любой otga to'g'ri keladi. Qizil, qora ranglari bor mana shu komplektimizni. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 3,5 million so'm bo'ladigan, narxi shu narxda qilib beramiz. Endi bu tomonda otlarning ustiga yopinchiq komplekt, mana xohlasanglar shapkasi bilan bor. Xohlasanglar o'zi bor. Egar haqida gaplashgandik. Mana chexollangan egar. Chexollangan egarimiz narxi 2 million so'm. Кожа dan чехол обшивка qilingan. Ko'rib turganingizdek mana чисто charmdan ishlangan чехол imiz. Egarni narxi 2 million so'm bo'ladigan, narxi shu narxda qilib beramiz chexollangan variantini. Endi esa yopinchiqni adyollisini bizdan ko'pchilik so'rashgan. Mana, aziz obunachilar, rangi ko'k rangda adyolli yopinchiq narxi 600 ming so'm bo'ladi. Qizil yopinchig'imiz esa narxi 450 ming so'm. Laqabi yozilgan yopinchiqlar bor bizda. Ko'krak fartugi yozilgan. Mana shunday заказ qabul qilamiz. Adidas laqabli otga yasalgan va bu yerda yopinchig'i ham bor. Bu yerda esa shapkasi ham bor. Kallasiga kiyiladigan shapka. Komplekt 1 million 600 ming so'mga tayyorlab berdik. Yopinchiqni ikki tarafiga yozilgan Adidas deb va ko'kragida laqabi ham yozilgan. Kimda ko'pchilik mana shunday заказ qilmoqchi bo'lsa, laqabini yozib berish xizmatlari ham bor. 1 million 600 ming so'm. Qalin o'rama, qornini tagida ikkita ayili bor va shapkasi bor va ko'krak fartugi bor. Narxi 1 million 600 ming so'm. Bu yerda esa qalin o'ramalarimizdan yana ko'k rangda, qornini tagi yopiladi, ko'kragi ham yopiladi. Narxi 1 million so'm. 10 qavat materialda tayyorlangan. Qishda ko'pchilik bizdan mana shu o'ramani so'rashdi, mana tayyorlab qo'ydik. Qish mavsumiga mana shunday o'ramalarimiz ham bor. Ko'rib turganingizdek adyolli o'ramalar, buni ham laqabi yozilgan katta o'ramamiz. Vladimir parodali otlar uchun mo'ljallangan, uzunligi 2 metrdan oshiq o'rama. Narxi 850 ming so'm. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 250 ming so'mdan yopinchig'imiz boshlandi, aziz obunachilarimiz. Ko'rib turganingizdek 1 million so'mgacha tayyorlab beramiz. Yopinchiq заказ qabul qilamiz. Xohlagan rangda, xohlagan размер da qilib beramiz. Egar orqaga ketmasligi uchun otning ko'kragiga imildiriqlarimiz oq rangda tayyorlab qo'ydik. Narxi 180 ming so'm, 200 ming so'mgacha sotilyapti. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Aziz obunachilar, otga nima anjom ko'rsatmay qolgan bo'lsak, telefon qilib aloqaga chiqsanglar, yasab tayyorlab beramiz. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Ko'rib turganingizdek, otning oyog'iga mana shunday защитник larimiz ham bor. To'rttasi 200 ming so'm, materiali двойной. Bizni kuzatib boring. Tros qamchinlardan boshlab oddiy qamchinlargacha bor. Ko'rsatmagan anjomlarimiz bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, yasab tayyorlab beramiz. Sayfullo TV kanaliga obuna bo'linglar. Mana shunday ot anjomlar haqida videolarimizni kuzatib boraverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.